Burundan nafas olishning ahamiyati qanday? Burundan nafas olishning qiyinligini organizmga qanday yomon ta'sirlari bor va qaysi kasalliklarda burundan nafas olish qiyinligi bo'ladi? Ushbu videoda quyidagi savollarga javob berishga harakat qilaman. Assalomu alaykum. Lor qabuliga kelgan bemorlarning ko'pchiligini burundan nafas olish qiyinligi bizota qiladi. Burundan nafas olishning qiyinligi qisqa muddatli bo'lishi mumkin, ya'ni o'tkir tumov, o'tkir rinosinusitlar kabi kasalliklardan keyin yoki bo'lmasa uzoq muddatli yoki tez-tez burun bitishi bo'lishi mumkin. Bu yosh bolalarda adenoid yoki bo'lmasa o'smir yoshlarda vazomotor tumov va yosh kattalarda burun to'sig'i qishig'ligi kasalligi sabab bo'lishi mumkin. Ushbu videoda asosan uzoq muddatli burundan nafas olish qiyinligiga sabab bo'luvchi kasalliklar yoki tez-tez burun bitishiga sabab bo'luvchi kasalliklar haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Umuman olganda burundan nafas olishning ahamiyati qanday? Burundan nafas olganda havo iliydi, namlanadi va tozalanadi va keyingi bosqichga pastki nafas yo'llariga tayyor holatda o'tkaziladi. Agar burundan nafas olish qiyinlik bo'lsa, bemor og'izdan nafas olishga majbur bo'ladi. Burundan nafas olganda havo chuqur bo'lib, pastki nafas yo'llarigacha kislorod yetib boradi. Og'iz bilan nafas olganda og'iz yuzaki nafas bo'ladi va chuqur pastki nafas yo'llarigacha havo yetib bormaydi. Burundan yaxshi nafas olmaslikni katta kishilarga qanday ta'siri bor? Burundan yaxshi nafas olmagan bemorlar kechqurun yaxshi dam ola olmaydi, yaxshi uxlamaydi, uyqusi uzuq yo'liq bo'ladi. Uyqu o'rtasida o'rindan turib ketish holatlari kuzatiladi. Buning natijasida ertalab turganda bemor charchagan holatda turadi va kun bo'yi lanj, charchoq va ish qobiliyatini pasayishi bo'ladi. Bemorni kislorodga miyani to'yinmasligi natijasida doimiy bosh og'riqlari bezovta qiladi. Ayrim bemorlar kechqurun burunda yaxshi nafas olmaslik hisobiga xurrak otadi va xurrak otish cho'qqisida nafas to'xtab qolishi kuzatiladi va buning natijasida miyani o'tkir qon kislorod bilan ta'minlanishi buziladi. Undan tashqari burundan yaxshi nafas olmaydigan bemorlarda burun yondosh bo'shliqlari tez-tez kasallanishga chalina boshlaydi. Bemorda quloqda muammo kelib chiqishi mumkin. Ya'ni eshitish pastligi, quloqdagi og'riqlar, hattoki nog'ora pardani tishilishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Endi burundan nafas olish qiyinligiga sabab bo'luvchi ayrim kasalliklar haqida gaplashamiz. Yosh bolalarda doimiy burundan nafas olish qiyinligiga sabab bo'luvchi kasallik bu adenoid vegetatsiyasi hisoblanadi. Adenoid vegetatsiyasi bu burun halqa murtagi bo'lib, normada hamma bolalarda mavjud. Lekin ayrim bemorlarda bu burun halqa murtagi kattalashib ketadi va burunni orqa teshigi, ya'ni xonani bekitib qo'yadi. Va buning natijasida doimiy burundan nafas olish qiyinligi bezovta qila boshlaydi. Bolalarda asosan burundan nafas olish qiyinligi, og'zini ochib uxlashi, xurrak otishi, tishlar qatorini qishayib ketishi, manqalanib, ya'ni burni bilan gapirish kuzatiladi. Agar bunday shikoyatlar vujudga keladigan bo'lsa, albatta lorga murojaat qilish kerak bo'ladi. Bu adenoid vegetatsiyasi agar katta o'lchamda, ya'ni 3-4 darajali bo'lsa, operatsiya yo'li bilan davolanadi. Agar kichik o'lchamli bo'lsa, dori-darmon bilan davolanishi mumkin. O'smir yoshli bemorlarda yoki katta yoshli bemorlarda yana bir kasallik borki, bu burundan doimiy yoki tez-tez burun bitishiga sabab bo'ladi. Bu vazomotor tumov kasalligidir. Vazomotor tumov kasalligida burun chig'onoqlari kattalashib ketib, burunni nafas yo'lini to'sib qo'yadi va shuning natijasida bemor yaxshi nafas ola olmay qoladi. Bemorda asosan almashinib burun bitishi yoki sovuq havodan issiq havoga kirganda burun bitishi yoki yotgan holatda gorizontal holatga kelganda burun bitishi bezovta qiladi. Ayrim bemorlar bunda burunni ochuvchi dori preparatlaridan foydalana boshlashadi va buning natijasida shu doriga o'rganib qoladi. Ya'ni bemorlar o'zi bilan doimiy burun ochuvchi preparatlarni olib yuradigan bo'lib qolishadi. Buning natijasida bemorlarda burun qonashi, doimiy bosh og'rig'i,
va aynan shu dorilarga fizik va ruhan qaramlikka olib kelishi mumkin. Bu bemorlar ham konservativ, ya'ni dori-darmon bilan davolab ko'riladi. Agar foydasi bo'lmasa, operatsiya yo'li bilan, ya'ni pastki chig'anoqlar vazotomiyasi operatsiyasi amalga oshiriladi. Yana doimiy nafas olishga sabab bo'luvchi yana bir kasallik bu allergik tumov kasalligi hisoblanadi. Bu burun shilliq qavatiga allergenlarni tushishi natijasida shilliq qavatni allergik yallig'lanishi natijasida kelib chiqadi. Bemorlarning burun bitishi, aksavurish, burun qichishi va burundan suvlar ajralma kelishi bizota qiladi. Va albatta bunday bemorlarda allergen ta'siri natijasida vujudga keladi. Allergenlar nima bo'lishi mumkin? Bahor oylarida daraxtlarning changlari bo'lishi mumkin. Undan tashqari uyda ko'zga ko'rinmaydigan juda kichkina mebel yoki ko'rpa to'shaklarni kanalari bo'lishi mumkin. Bular ham kuchli allergenlar hisoblanadi. Undan tashqari mog'or, zamburug'i, ya'ni devorlarda qorayib mog'or o'sishi natijasida bu ham juda ham kuchli allergiya hisoblanadi. Insekt allergiya bo'lishi mumkin. Ya'ni o'rgimchaklar, tarakanlar va ularning ayrim qismlari ham kuchli allergiya hisoblanadi. Undan tashqari dori preparatlaridan keyin allergiya vujudga kelishi mumkin. Va undan tashqari bemorlarda ximikatlarga nisbatan yuvish vositalari bo'lishi mumkin. Silikon bo'lishi mumkin va boshqa ximik vositalarga nisbatan ham allergiya vujudga kelishi mumkin. Allergik tumov ham konservativ dori-darmonlar yordamida davolanadi va albatta lor bilan birga allergolog maslahatiga ham murojaat qilishga to'g'ri keladi. Yana bir kasalligimiz bor, bu burun to'sig'i qiyshayishi. Bu yosh bolalarda ham, kattalarda ham uchraydi. Burun bo'shlig'i burun to'sig'i orqali ikkiga bo'linib turadi, ya'ni ikkita bo'shliqqa bo'linadi. Shu burun to'sig'ini o'ng yoki chap tomonga qiyshayishi burun to'sig'i qiyshayishi kasalligi deyiladi. Bemorlarning burunda nafas olish qiyinligi, bosh og'rig'i, tez-tez burun bitishi, tez-tez gaymarit bo'lishi yoki quloqdagi muammolar bezovta qilishi mumkin. Bu kasallik o'zi 90% odamda burun to'sig'i qiyshirligi mavjud bo'ladi. Lekin agar burun to'sig'iligi juda qiyshiq bo'lib, doimiy burunda nafas olish qiyinligi sabab bo'lsa, operatsiya yo'li bilan davolanadi. Keyingi kasalligimiz bu burun poliplari. Burun poliplari bu yumshoq konsistensiyali hosila bo'lib, burun shilliq qavatidan yoki burun yondosh bo'shliqlar shilliq qavatidan paydo bo'ladi. Bemorda burundan nafas olish qiyinligi, burunda yot modda hissi borligiga bezovta qiladi. Agar kichik o'lchamli burun poliplari bo'lsa, endoskop yordamida tekshirib, ya'ni optik pribor yordamida tekshirib ko'riladi. Agar katta o'lchamli bo'lsa, qurollanmagan ko'z orqali ham bemorni ko'rish mumkin bo'ladi. Agar kichik o'lchamli poliplar bo'lsa, bu dori-darmonlar bilan davolanadi. Agar katta o'lchamdagi poliplar vujudga kelsa, bu jarrohlik yo'li bilan davolanadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, burundan nafas olishning ahamiyati juda ham katta hisoblanadi. Burundan yaxshi nafas olmaslik hayot uchun xavfli bo'lmasa-da, lekin hayot sifatini ancha buzadi. Shuning uchun agar sizda va yaqinlaringizda burundan nafas olish qiyinligi bilan muammolar bo'lsa, albatta lor shifokoriga murojaat qiling. Sog' salomat bo'ling.